biz dastur yaratganimizda judayam ko'p xatoliklarni oldini olishimiz kerak bo'ladi ya'ni biz o'sha ixtiyoriy foydalanuvchi foydalanganda hamma demak har xil qiymatlarni kiritish natijasida demak dasturimizda xatoliklar yuzaga kelishi mumkin xuddi shu xatoliklarni demak biz oldindan ko'zlab kodimizni o'sha xato bo'lgan vaqtda dastur ishi to'xtab qolmasligi uchun biz demak xatoliklarni aniqlaydigan funksiyalar yozib ketishimiz kerak bo'ladi ya'ni cheklar yozib ketishimiz kerak bo'ladi xatoliklarni aniqlashni demak umumiy usuli try catch buyruqlari mavjud xuddi shu buyruqlarni demak qanday foydalanishni ko'rib chiqamiz keling bu yerga trakeh blogini bu yerga demak error va yana blok demak try blokini yani, de ichiga biz xatolik bo'lishi mumkin bo'lgan kodlarimizni kiritib qo'yishimiz kerak va qachonki bu blokda xatolik yuzaga kelsa avtomatik tarzda demak catch bloki ishlab ketadi ya'ni qanday xatolik bo'lsa yoki boshqa biz ko'rsatgan o'sha qiymatlar yuzaga keladigan bo'lsa demak foydalanuvchiga ya'ni uzerga xatolik haqida xabarni demak chop etadi keling bir ibir yozib ko'ramiz oddiy demak konsol lok yozadigan bo'lsak beshni qiymatini mayli ekranga chiqaradigan bo'lsin bu yerda esa konsol log demak errorni bu yerda ekranga chiqarib qo'yamiz man tekshiramiz demak nima bizga chop etilmoqda mana besh qiymat chop etildi ya'ni bu kodimizda hech qanday xatolik yo'q ishlashida xatolik yo'q va shuning uchun demak mana bu try ichidagi blokimiz bajariladi agar try blokida hech qanday xatolik yuzaga kelmasa keth shunchaki tashlab ketiladi ya'ni bu bo'limi ishlamaydi ana endi keling mana bunaqa buyruq bo'lsin masalan main funksiyasini chaqiramiz besh qiymat beramiz ana endi nima yuzaga keladi mana reference error main is not defined ya'ni main funksiyasi aniqlanmagan deyapti to'g'ri biz hech qanday main funksiyasini yozmagan edik shuning uchun bizga main funksiyasi yo'qligini xatoligini chiqarmoqchi bu xatolik mana bu kechishdagi mana consol logdan chiqib kelyapti mana bu yerda errordan kelib chiqib kelyapti error bu obyekt hisoblanadi errorda name va message propertylari mavjud ya'ni mana shu hozir konsolga chiqib turgan mana shu qiymatlarni demak biz alohida alohida bo'lib olishimiz mumkin mana bunday ko'radigan bo'lsak mana reference referenc main is not defined message. xuddi shunday obyektga ega ana endi biz xatoliklarni o'zimiz demak hozir bu yerda javaskriptga tegishli işte bo'lgan xatoliklar aniqlanadi faqatgina ya'ni bu xatoliklar biz mana bu yerdan ro'yxatdan ko'rishimiz mumkin error name errorn demak all error range error reference error syntax type yoki errorlar bo'lishi mumkin ekan ana endi bizni dasturimizni bir qoidasi mavjud bo'lsinki xuddi shu qoidaga tushmaydigan amallar ya'ni qiymatlar kiritilganda nima bo'lishi kerak ya'ni bu qiymatlar kiritilganda ham aslida dastur ishlashi xato hisoblansin shunaqa holatda demak biz o'zimiz kastom ya'ni o'zimizni xatoligimizni ham yozib olishimiz mumkin keling buning uchun a teng olti b teng nol deb yozib qo'yaman qilib qo'yamiz va endi mana bu yerda biz shartdek yozamiz agar agar b o'zgaruvchimizni qiymati nolga teng bo'lsa nolga teng bo'lsa mana bu xadimi xatolikni qaytarish hisoblanadi ya'ni throw buyrug'i qayerda uchrasa mana shu uchragan joyidan ketishga error qiymatiga mana shu yozgan narsamizni berib yuboradi demak qiymatdagi xato deb yozib qo'ya qolaylik qiymatdagi xatolik va lz e, aks holda unda biz konsolga a va bni bo'linmasini chiqarishimiz kerak bo'lsin ya'ni o'zi bizga ma'lumki sonni nolga bo'lish mumkin emas aslida javascript buni xatolik sifatida qaramaydi shunchaki bu qiymatni undefined qiymat sifatida bizga beradi lekin biz mana shu narsani o'zimiz xatolik sifatida yozib qo'ymoqchimiz ana endi bu yerda hozir mana bu yerda xatolik yuzaga keladi chunki biz endi obyekt emas balki bitta string qiymat qaytarmoqdamiz shuning uchun errorni o'zini chiqarib qo'yamiz endi mana natijani ko'radigan bo'lsak mana qiymatdagi xatolik ya'ni bu ketishga tushib ketmoqda mana bu buyrug'imizdan keyin ketishga tushib o'sha error qiymatini bizga chop etmoqda agar bu shunchaki ikki raqami nolga teng bo'lmagan qiymatni de beradigan bo'lsak mana bu buyrug'imiz demak ishga tushadi oltini uchga bo'lib ikkiga bo'lib demak uch qiymatni bizga chop etib ko'rsatib bermoqda tr yana bir bloki mavjud ya'ni finaliy bloki finaliy bloki finaliy bloki try xoh try ketch blok ishlasin try blok ishlasin xoh ketch blok ishlasin baribir oxirida oxirgi axır qismda bajariladigan e, blok bu bu yerga final deb yozib qo'yaman va endi buni tekshirib ko'radigan bo'lsak mana uch qiymatimiz bajardi hozir bizga demak try blok ishlamoqda va shundan keyin finalli blok ishlamoqda va ana endi bunga nol qiymat kiritadigan bo'lsam demak ketch blok ishlab ketadi bu yerda ya'ni xatolik bloki ishlab ketadi va shundan keyin final bloki yana o'z ishini bajarmoqda ya'ni bu ikkita blokdan qaysi biri bajarishidan qat'iy nazar finalli bloki bizga ishlab ketadi demak try catch buyruqlarni ham butun boshli o'sha kodimizga ham qo'llayverish bu yaxshi ish emas faqatgina o'sha xatolik chiqishi mumkin bo'lgan holatlarda mana shu try catchlardan foydalansak judayam dasturimiz optimalniy va ko'p xatolikka uchramaydigan bo'lib mustahkam bo'lib tuziladi